Avvalo marhamalaringizga assalomu alaykum. Buxoro viloyati Jondor tumani Arabxona qishlog'idan mana shu Matisimiz sotuvga chiqdi. Kimda kim olmoqchi bo'lsa, ekran yuzidagi nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Mashinamizning ma'lumotlarini berishni boshladik aka ukalar. Bayrdonadan like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Mana shu yerda azginchagina pachoq joyi bor. Mashin polna shumga bo'lgan. O'zlari buni noldan olib o'zlari uchun taxlaganlar, shumkalari bayvoy bo'lgan, 81 ming kilometr yurgan, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matisimiz. Mana tepa hollarini ham ko'ryapsizlar, pollik chixol bayvoy, hamma sharoitlari bor mashinamiz sotuvga chiqdi. Shumkani bayvoydan qilganlar. Bir narsani aytib o'tib ketaman, aka-ukalarim, mashincha yoki marafetcha bo'lgan. Metan ko'rmagan bu mashinamiz, faqat benzinda yurgan, o'zlari uchun aka-ukalarimiz taxlagan, endilikda hozir pul kerak bo'lyapti, shunga sotyapman Armonjon deganlarga, biz sizga chiqarib ko'rsatyapmiz. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 4200 aytilyapti. Yanada savdosi bor. Yangi balonlar o'rnatilgan, motor ochilmagan. Motor ochilmagan, bayvoy qilib, sharoitlari zo'r qilib taxlangan. Azgincha o'rberdan zanglari olingan, tamom mashin udar yemagan. Mana karnizlarini ham pastlarini ko'ryapsizlar. Hech qayerida svarka tegib yo'q, ba'zi mashinalarda shatta ekan, unaqa joylari yo'q mashinamizni. Azgincha zanglari olingan, tamom bu mashinani ekran yuzidagi nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'ryapsizlarmi, men aytganimdek, metan qo'yilmagan, benzinda yurilgan. Kim olmoqchi bo'lsa, naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, yanada savdosi bor. Narmon Rinatov kanallardan ko'rdik degan aka-ukalarimizga chegirmalarini qilib beramiz. Eshiklar polna kinopkada 81 mingta yurgan, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matisimiz. Mana hozir motorlarni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana motorlarni ko'ryapsizlarmi? Bir joyida bir narsani kuluch urilmagan, motori ochilmagan, akkumulyatorni ham yangisidan qo'ygan akalarimiz. Faqat o'zini minishi uchun taxlangan bu, chiroyli qilib. Endilikda hozir pul kerak bo'lyapti deganlariga shunga chiqarib ko'rsatyapmiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.